Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum hörmətli izləyicilər. Həftəlik mühüm xəbərlər proqramımıza görüşməyin qarşısında biz Məmməd Abdullah Yalqun. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 23-cü aprel yüksənbə, hər yüksənb gün ət deyəndə huzurma də bir həftə cərayanı pulub ötən məmləvətimiz Şərq Türkistan və ya dünya kön tərifləri ki, ən mühim xəbərləri qısa analiz qaç şəklində huzurunu oxunub gəliyatamız. Qındaqda bu həftə cərayanı pulub ötən xəbərlərimizin mövzulara qarab ötəyəlim. Mələvətimiz. Bu hafta Xtay'nın e, ıı, Şarkı Türkistan'daki terör siyasi Ruzi Heyt'ta Tihim Roşan gevdilendi mevzulu haberimiz. Şunlarla Ukrayna, Rusya kuralları'dan Xtay zapcaslarının tabiqallıqını bildirdi mevzulu haberimiz. Ve Ukrayna, Xiaomi şirketinin halkara uğruşunu kolluğucular tizimindeki körü gözlediği mevzulu haberimiz oldu. Ve Mike Gallagher, Biden hükümetinin 3. Dünya uğruşundan aldığını eliş hakkında agahlandırdığı mevzulu haberimiz. E, şunlarla Amerika guruhi boshliqlari yig'inidan ilgari ittiboqdoshlarni xitoyga qarshi hamkorlashishqa chaqirdiaarmiz bo'ldi va amerika xitaynin ikki chatal saqchi punkti xodimini qo'lga oldi mazui xabarimiz bo'ldi shunai xitay rejimi ramzan misrda yemaklik tarqatdi va amerikaning ikki palata a'zoii uyg'ur siyasi qanul qaytidin sundi mavzui xaarrmizi

E, siyasetlerine toxtamay, bastırış, yok kalış, e, bu siyasetlerin devam kılıyordu. Bu tecavüz çılıkını hani, devam kılıyordu. Bu türdeki bastırış her yeri Müslümanların en ulu heyiti olan meyli Kur'an kurban heyti olsun veya ki Ro rozi heyti olsun, devamlı ya aldı kusurdu, ya kendi kusurdu. Bütün dünyadaki Müslümanlar bile birlikte bu kuşallıkla Uyghur milleti yaşamışsın deyip.

Жигерин бірінде апрель табрикіне ішкерек болған бұл мұбарек хейтіне қандаққан Қарапақ әтіші көчіләнің халіне нәе ба адымызат нәеті чөл дәріп кеткен көчіләнің Қарапақ әйді. Жигерім ішкенде апрель табрикілер қалығыны Қытай қастан бір күн кәйінегі сүріп. Әмі Қытайның бұл нұмыссыз планы, нұмыссыз қылмеші Bunun bile de toktap kalmaya kadar kalırsa, şen bir günü görülüştürüp, 25 gün çizliğe. Onun kendi normalde, e, hem biz gibi adım, şen bir yakşen bir gün demeyle iş oldu, idare, cemiyet, uyabiyet, işler var Ay yakşen bir gün mü artık bir demeyle var mı de falan, ay cüme gününe demeyle iş koyup verip, yeşen bir gün işler var kalırlar. Yani hiç kaçan kalmağa bir işini kalıp, çünkü Müslümanlar topluşup, birbirinin oyunu heyetleşip, birbirinden hal soruşup, bu, bu uyg'urlar bkammis darhollom etnom birdam zatan etnom birinchi kuni birdama ki. namozdan kirib namozga koy, yo'l qo'ydim u suratlarmi yo'qmi asana qo'ygan bo'lsin butunlay tashviqot boshqa dunyoni ko'zini aldash uchun e, film chiqish uchun maxsus o'rlashtirib ilgariushu darajada xalqimizni bu muborak heytnom e, xushaxoramliq bilan o'tkazishga yo'l qo'ymadi ham kechiktiryatti undan bashqa xitoy rejimini saxti tashviqoti uchun mavjud boli turayotgan atalmish islom jamiyatini organ tor betiga qarasaqmi xuddi ramazon ayniki biz o'z vaqtimia xabar berdik ramazon ayniki islom diniy jamiyat deoansh islom jamiyatini to'r betiga qarasaizmi uyarda hech qandaq ro'zani kirganligi ro'za ramazon iy hech bir narsa yo'q yani, o'ylab boqaylik bu to'rbatni o'xshashlam ro'za aloqador hech qanday ma'lumotning yo'qligi ham xitoyniki qandaq e, bir e, nijus bilan islomni yo'qitish musulmonlarni uyg'urlarni yo'qitish uchun e, dinimizni yo'qitish uchun nimalarni qilyotganligi ochiq e, ko'rinib turgan bir masala endi mushu shundoq qarab turib islom jamiyat torbatda bir narsa yo'q turib qarab boqayli ammo dunyoga boshqa dunyoga o'zining xato sox tashviqotini davron qilish uchun xitoylar qanday qildi ma shu axborot vositarda e'lon qilingan ba'zi bir ko'rinishlar ha shada rasmlar masalan uyg'urlar bilan xitoylar xitoylarn uyg'urlarni birlikda tomoq etyotganlii ro'zahidni tabriklaganlikka oid atalmish millatlar itioqlii kuchaytitganlikka oid shunday rasm bir narsalar qarab qli buni tashviq qildi yani. xitoy uyg'urlar shunda xo'shal xoromliq bilan millatlar ittiboq bu shaklda shundaqa qilyottdi deb mani tashlil qildi dunyoga bu qadar numissiz xitoylar e, hattoki mahalli sha ba'zi mahalla kanalarda turlikoashuajumsidan xitoy tili oginisga baslishib ketganligi xalqimizni qara boqarlar kimni dunyoda bir aqli beshida bir inson bo'lgan mushu tashviqotga mushu so'zlarga ishindaan bir inson bormidi xitoyni mnashuytan taqityotgan xitoylar o'zi isholmaydi bulanga ammo numussizlarcha taqitdi bu narsani bu tashviqotini qildi qorapaqa butunlay butun maqsad islom dunyosini yuqor deganimdek munosibetimizni uyg'ur xalqini munosibatini islom dunyosi bilan bo'lgan bu musulmonlarni bayrami o'xshash kundi tabriklashdan iborat bu narsani ayirish qasddan mana shundoq damalish kunlarni butunlay oitis orqali hamma jihatdan siqib e, musulmonlarni mayli urug' tuqanlar o'tirisdiki mehr muhabbat qulim qo'shnilar o'tirisdiki bu oralashish doirisini qancha tar aytish uchun harakat qilayotganligini ochiq ko'rib olamiz ilgarki hetlarimizni albatta hammasiz belimiz qancha xushorlik bilan o'tadiani bugun mana m shundaq xalqimiz e, bu nijislarninki e, bu niyatiga alloh subhanava taologa yetkazmaydi har yili mana shu xalqimiz bu shundoq echinishliq e, ro'za hayitlarni mayli qurbon hayit bu hayitlarni shunday o'tkazdi muhajiratki xalqimiz bo'lsa e, istanbul xususan e, jumladan e, va dunyonin har qaysi joylaridagi xalqimiz o'zi yashayotgan yoylarda mana e, eni birinchi kuni yigirma birinchi aprel namozdan chiqib e, uyg'urlarai e, ko'rishib duo qilishib e, aytilishib faoliyatlarni

jamiyatnin e, e, mas'ullari hammasi olimlarimiz e, e, turibdi mana albatta mari arkitnini e, bu nti kuchlik turkiyada xizmat qilayotgan e, mari ktnii qurilishi ula e, marhum mahsumk bu munosabat e, e, bilan albatta chunqur rahmat bilan allohni na uunga naati ko'pligan rahmat e, ato qilishini tilash bilan aslaymiz robbim inshoalloh uning yo'li qo'ygan uning yetishtirgan kishilari pidoqallar bigan xizmat qilyotidi bu xizmat ruhiy bilan davomlashtirishni hammamizga nisib qilishini tilaymiz va shundaqqilib bugun bu munosabat 23. yigirma uchinchi aprel bugun masalan soat beshda butun istanbuldiki har yili bilasizlar nt kang ko'lamda eytilishish butun xalqimiz birga kelib cho'ng kichik ar ayol hammasi bir kelib yaytilishi faoliyatimiz bor bugun turkiya ichki ishlar ministri sulaymon bu munosabat bilan e, e, bunii e'lon qilib o'taylik butun xalqimiz e, osmonli marika zalida bugun soat beshda istanbuldiki qarindoshimizni buydan qalmay qatnashishini umid e, qilamiz xo'sh ichkinchirimizg kelsak ukraina rossiya qorallaridan xitoy zaпчasarini topganligini bildirdi albatta bu xabar mə, bu hafta ichidagi ang muhim xabarlarnin biri kun tartibdita qiziq kun tartib turgan bir xabar chunki uzun dunbudan hammalara ma'lum bu xitoyniki rossiyaga yordam bermasliksu qoral maslasida chiqib qoliqa yevropa amerika ogohlantirib kelyotgan buni ukraina o'tira qo'ydi buni kiye hukumati biz rosiya qorollaridan xitoyda yasalgan nurg'un o'xshamagan narsalarni to'plabyotimiz deb bayonot e'lon qildi xitoy shirkatlarni isini mn deyman e'lon qilgandan keyinham xitoy shirkatlardan birisi jim turgan bo'lsma birisi bu ayblashga javob qaytirdi

albatta xitoy dediham bu so'zda xitoy ikki ming yigirma uchinhi yilda moskvani ukraina qilgan hujumidan buyon rossiyaga harbiy aslia avatmaganligini bildirib kelyotti hozirchaamiz bilmamiz hatto kundulik xabarimiz bu hafta ichida bu germaniya tashqi ishlar ministri bilan ko'rishganda xitoy tashqi ishlar ministri biz abatmaymiz hali iki tarafgab degan gap degan bo'lsimi bu dalil isbotliq bir narsadi bu g'arbni rossiyaga yurgizgan shunchaa embargo jazo doirasi kengayiyotidi va shundaqa qilib bu harbiy va odatiki qorallar yoki qorallardi ishliltildi'an bu jazoni doirasi kengayib mayli o'zak bo'lsin qurallar ishlatigan mikro ozakqadrli texnikalarni to'shilishimi g'arbninki jazosini doirasiga kirayotgan bir paytda hozir xitoynii buyda bu maydondan bu qurollarni ichida tepilishi albatta xitoyga oldimizga kuladi exhallqa aniq urush maydoniaga ukraina mutaxassislari to'plagan va royters agentligi bilan o'rtoqlashgan axborotda ilgari shvetsariya sistemasi ishlatgan oyo'lboshla sistemasida xitoyda yasalgan зачаст borligi bayon qilingan shunaqala ilgari fransiyada yasalgan запчастlarni ishlatgan rossiyani tankilarniki o'q chiqirish sistemasi dimi qarab anglar xitoy запчастьlarni bildirdi? Yani bu haqiqatdan odati bir ish emasda xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonochis itoy shirkatlaini rossiyani harbiy qattiq detallar uchun zaпчaсt bilan ta'minlayotgan bu muxbirla bu o'tirgi chiqqand ekan tashqi ishlar mnitrligini bayonatchisidan buni so'raydi sizlar tam shirkatlaringla xitoy shirkatlari ta'minladimi ta'minlamadimi deb bu shaklda javob berganda javobnimi aniq bir javob yo'qda gapni qachirib suvoldi tarixni men anda qildi butun barabarlik bilan ish qilyapmiz o'zaro manfaat yetais shaklda rossiya bilan xitoy bundaq qilyattidi u bu degandek aniq bir shaklda postsia qo'llanadi so'z bilan xitoyni maydoni azaldan bu masalada davomli har qaysi davlat barliq davlatlar bilan normal savdo hamkorligini davomlashtirdi de. u bu degandak ab qochdi de gaplar bilan javobi vlyu bo'lsa ukrainani bir qism ishlab chiqaruvchilar yoki ta'minlaguchilarni aniqlab chiqqanligini xitoynin bu bayonoti degan va bu ni g'arbniki ishtifoqlashlar bilan o'rtoqlashganligini bildirdi va mazkur shirkatlarning xitoy shimoliy sanoat guruhi norinko va shin shing gongju import export eksport shirkitidan iborat ichki ta'minlovchi shirkat ekanligini aniq ism birib e'lon qildi ukraina buni bilan norinkoningki xizmatchilarini ismini oshkorlashni rad qilgan birisi. rossiyani harbiy asli g'azab jasir bilan ta'minlamaganligini aytdi ammo gonjudki shinshing import eksport sheriksi bo'lsa niqlimi berishini talab qilgan bo'lsa hozirgacha hech qandaq javob berdi buna hammamizga ma'lum shimoliy atana tashkilotiniki boshlig'i jenis stoltenberg ilgari degan bu bu agarda shu xitoy xitoyni ogohlantirib xitoyning rossiyaga harbiy yordam qilishi ayg'ir oqibat keltirib chiqaradigan tarixiy xatolik bo'ldi ilgari bildirganda biz o'z vaqtda to'q qarab albatta ko'ramiz oldimiz kunlarda bu nadinnai berib chiqadi va shuning oqisidan bir xabar qarsak ukraina Xiaomi shirkatini xalqaro urushni qo'llovchilar tizimnika bu, ham buni. ukraina Ukraina xitoy pantexnik shirkati Xiaomi ni xalqaro urushni qo'lloguchilar tizimnikka kirgizgan bo'lib Xiaomi bu qarorga norozilik bildirdi har doimgidek ukraina davlatlik sheriklikni oldini olish organi o'n uchinchi aprel xitoy pantexnik shirkiti shomini xalqaro urushni qo'lluchr tizimnika kirgizib buni sababini shirkatni rossiya ukrainaga tajovuz qilishqilib boshlagandan buyon rossiyada tijorat qilishni davomlashtirganlii bu albatta bunu davamlaştırışdan nurgon şirkətlər məsələn bu yerdən özüninki Rusiyanın şirkətlərini təqib çekinib çıxıb atdığı bir peydə çünki nurgon iqtisadi cəhətin yardım qılıb atdığı üçün nəhayət bu əlbəttə uğruşun qolluğucularının qatarıq kirdi deyə Ukrayna bu şəkildə bəyanat elan qıldı. Qısa olsa hər daim qədək atılmış hesab sətsin deyib bu ticarət u bu deyəndə birməcə gündə xəbərlə təfsilatını qarıb atdıq. E, Müşincilik e, kupayı kısak. Yani bir haberimiz gibi öteyle. Mike Gallagher, Biden hükümetini 3. Dünya Uruşu'nun aldığını eliş hakkı da agahlandır diye haberimiz. Bu mu elbette? E, bu haftadaki en muşim bir haber. Amerika Avam Palatası Hıhtay İşleri Komitinin reisi Mike Gallagher. Devamlı gün dert duruyordu. Hıhtay'ın en bir aram kılvatkan kişilerin birisi bu mu? E, Biden hükümetini 3. Dünya

Dil kaldı söz e, bu sözde. Gallagher sözü yani kişinin tekimi endişeyi saldığını düşünüyor ki, meylis siz bu uğruşunu ıhtayın ki, Tayvan'a tecavüz kılış uğruşunu, meylis bunu 5 yıldan, 10 yıldan, ya ki bir yılda 101 de kaysa ihtimallık bozu bozun. Bu bizden aldığını ediş ve onun herkiz yüz vermesindeki kapalet kılışımız üçün asman zeminde hareketlendirişimiz gerek aslında. Biden hükümeti bunu iş kılış gerek aslında. men yaqingi uch yildan buyon bayden hukumatidan bundaq jiddiylik tuyg'usini ko'rib baqmidim bu kishini to'liq umidsizlantirdi degan e, shaklda so'z qildi cho'qin bulunga qarshi e, harakat qilish kerak amerika e, hukumat hech qanaqay ish qilmayapti degan shaklda e, buni ta'kidlab e, o'tiri qo'ydi xo'sh yana bir xabarimizga kelsak amerika

man qandoq jazoni qo'ygan bo'lsam senmi shu xitoyga shu jazoni qo'y degan shakldao chiqiodi bbu yetti davlat h boshiqlar yig'indan burun faqat harbiy tahdidgina emasiqtisodiy işte qarshimdavomli holatda hamkorlik o'rnatishni talab qildi yaponiya xitoy bilan bo'lgan jiddiy vaziyat kaskinlashayotgan paytda e, sa yetti davlat gruh boshliqlari yig'inda Uh, yuqoridagilik diplomatlarni uh, kutib olishga tayyorlik qilayotganda amerika yuqoridaki o'zini uh, uh, ittifoqdashlardan bu talabni o'tirib qo'yadi chunki oldimizniki oydi yaponiyada o'tkazildi bu uh, yig'in amerikaning uh, tokio turshi bosh alchisi rahim imanoel mushadi chunki maa shubos yig'ini echilishdan burun bir oldin uh, echilgan bir yig'inda siyorat qubul qilib bu zo'rlash ya'ni o'zni amrikani o'zini ittifoqdashlardan bu kaskin buni talab qilishi u amrikani ig'irliq markazda saqlaydi hamda ithtifoqdashlarimiz va do'stlarimizni bizni bu o'yinda ekanligimizni bilishiga yordam berudi dedi Yani faqatlam harbiy jihatlam chunki butun xitoyni atrofidagi butun davlatlar bo'lsin nur'o masanga harbiy hamkorlikqib bo'lgan bu jihatdan ham emas iqtisodiy jihatdan mening yenimda xitoyga berilayotgan bu jazolarda mening yenimda bo'lishim kerak deb buni zo'rlab turib ularga deyish jiddiy talab qilish bu amerikaning markazini Amerikaning ig'irliq markazini saqlab qolishga qi m foydasi bor deb o'tkazilgan rahbarlar uchrashuviga asos solan bu yig'inda o'tiri qo'ydi Amerikaning bosh elchisi. xitoy amda bu yetti davlat guruhi boshliqlari yig'inida asosiy asosliq muzokara markazi bo'lishga tayyorlanayotgan bir paytda yaponiya bosh vaziri fumikishia janubiy afrika va koreya qatorli osiyoa va undan boshqa nurg'un davlatlarning rahbarlarini taklif qildan bu yig'inga lekin sheeniqilma bayden hukumati yerim o'tkazgich xataorlir ta'minlasadamuhi elementlarni bejinga tayinishni azaytish uchun o'zini itiilgari biz ko'plagan amerikani qo'llashini qo'lga keltirish uchun talab qilyatti e, va amerika o'tgandi e, suhbatni bu to'g'risida gollandiya e, va uning kanda Yaponiya yaponiyami mə, o'zak masalasida amerika tarafda turda e'lon qiliini hammamiz bilamiz albatta oldimiz kunlarda tianba oshkorlandi. amerika Xitoyning ikki chatal soqchi ponkti xodimini qo'lga oldi oldim ko'rmadimiz bu muhitham bir numussizlikka hali o'zini ham kun tartib turyoigan har qaysi davlatlar urg'un davlatlar shaklida kun tartibdan tushmay turbir ish numussizlarcha boshqalarni davlatida qonun ijro qilish tirishgan o'ziniki boshqa mayli tibat yoki uyg'urlarga o'xshash xizmat mustaqillik talab qilayotgan o'ktichilar bo'lsin faoliyatchilar bo'lsin tashkilotlar bo'lsin va yoki o'zini xitoylirni o'idir bo'lsin bularni besiqtirish jimiq tirish uchun nimalarni qilayotganligini nurg'un e, nupuzlik tashkilotlar oka e'lon qildi bu mavzuda e, bu Amerika federat tekshirish idorasi o'n yettinchi aprel nyu yorkda ikki xitoyni qo'lga oldi ular manhaandii xitoy shaharchisiga yaqin joyda atalmish mahfiy saxchiqani qurishga hetilish jinoyati bilan qo'lga ilindi bular qo'lga e, olingan bu ishki xitoyni biri 61 bir Lu Jian Wang, yani bir 59 yaşlık uh, Çin Jinping bulup, bunlar düşen bir günü öyüde kolu gelinir. Lu Family Kıhtay, New York Çanlı Cemiyeti'nin reisi bulan, Çin Family Kıhtay bulsa başka atıp bulan. Amerika Kanunu İcra Kılıç Kadımlarından eğitimce mezkur işki Kıhtay, Kıhtay Kompartisi'nin buyruğu bölgen New York Kıhtay şehircisi de Çetel Sağçı Pong'te tahsis kılgın bu orqaliq diplomatiya jihatdan tasdiqdan o'tmagan ahvol ostida ya'ni Қытай tasdiqidan o'tmagan байқаш ostida amerikadagi xitoy və tekshirib bayqash va bostirishga uringan mazkur chaalschporning asosiy vazifasi xitoyni tanqid qiladigan amerikalik xitoylarni nishonlash do'klat qilish xitoyni tanqid qiladigan guruppalarga parokandichilik seish bildirilishicha bu ikhki xitoy өткен o'tgan yili kuzda tekshirish boshlangan

axborot e'lon qilish yig'ilishia xo'sh xitoy rejimi ramazondan foydalanib misrda yemaklik tarqatdi albatta bugun uchinchi kun turapmiz numisizlarchi xitoy qarapaqaylar musulmonlarga chiroyli ko'rsatish o'zinibuni har qanday bir xitoyni tunimaydigan bilmaydigan insonlar Bu şunda aldadıb kelyatdı qara paqaylandı. Xitanat, yuwash, bu şunda hihi edib durduqan başqa dünyadakı başqa məsəl bütün futun bükan dünyanın nurgun yerlərki müsəlmanlar <laughs> düşmən deyə qənaət qan dövlətlərə oxşar düşmənlik qılmaydı İslamğa. Bu şunda yuwash şimşə xalq deyib İslam dünyasını aldadıb kelyatqan siyasətlərdən biramdır. Bu şunda yeligarlıqdan bizim vətəndi insan təsəvvür qılıb onun cinayətlərini işləyatqan minutlarda islom dunyosida mana shundaqa hiydigarlik bilan ularni aldab kelyotudi xitoy hozirgacha bu qatimq qoiriyada o'tkazilgan bu ulug' ramazon ayidan foydalanib musulmonlarni aldash uchun o'rlashuanbuas qldi bubuni xitoy shu bosh alchixon va xitoyn misrniki sudi uyushmasi ramzan munosuddan islom dunyosi shu ko'zbo'yamchilik uchun bu yerda buyerda sanduq yemaklik sanduqi sakkiz ming sanduqni misrdagi bir qancha shaharlarga qohira va boshqa shaharlarga taqid sakkiz viloyatga taqiiga sakkiz ming sandq sanduqning kichikligiga qarab yiliga bosh alchis qatnashdi misr savda uyushmasimi bu faoliyatga qatnashgan misalan ijtimoiy himkoralik ministerligining moi ministri tamir Samim qatnashibdi Qarab o'qaydi. qarabbit o'yinchoq sanduq va Turkiyadagi sandoq u endi. Masalan, bizni uyg'urlar movi yerimchn ichidan chiqqan narsalarni ko'rish u bu narsani tizib qo'yibdi Ya'ni bir normal bir oyni bir haftalik narsaham yetmaydi oddiy t o'rlashtirmas. xuddi nechchi milliard dollarlik bir savdo kelishim bo'lgandak yo'g'on maydonga odam chaqirib numussizla xitoy xalqi bilan misr xalqi mo'rini mo'riga mörü tirab mana shuna gaplarniinsondan quchqisi keld dunyoni ikkinchi gap qilesa man dunyoni ikkinchi iqtisodiy kuchi bo'lyama amerikani oldab chiqib ketish uchun tirishanbir numussiz xitoy va hatto xitoy o'zi davlat tarafidan qilmaa hamkor sakkiz ming sondiq to'plash uchun

mehmonsarani ostida faoliyatini o'tkazib dunyoga o'zini ko'z ko'z qilish uchun ta'tir tashviqot qilish uchun qiliti insonni haqiqatan ishini elishtirana odatdiki bir islom dunyosidaki har qandoq bir eng kambag'al islom dunyosidagi nurg'un davlatlarni hammasi xayri saxovat jamiyatlari har ramazonda xayri saxovat jamiyatlari normal bir shaxsni bi jamiyatini bunida nachsi ortiqt musulmon kambag'allar yəni məxsubu. Normal bir şəxs, şəxsi əlaqə, ammu heyətlərlə. Amma Xitaylılarınki ağzı mənurğun gəpləklə danmalıkin, xeyr. Xoş. Amerikan Şikipalaqa azadlıq Uyğur siyasəti qanunla hisni qaytıdın sundu mövzulu xəbərimiz. Əlbəttə bu məsələ bu olubmu? Panahlıq diləyətən Uyğurlarımızın məsələsi amma ona məlum. amrikadiki siyosiy panoh talab qilgan uyg'urlarmizni masdavo bat bat kun tarifga kelib turdi bularni e, masalan ishlari hali bo'lmaanli masalasi nemaishqamai deganda katta lager shogirlarim bor buni yani ichida bu qaytadan bir o'tiruv quyilgan bo'ldi bu ishki parlament a'zosi mar marko robyu amerika palatasi kengash palatasini masalan amerika kengash palata a'zosi marko robiu va avan palatasining bir necha a'zosi birlikda Uygur siyasi kanun lahisi, ne kayıt edin, e, sunup Biden hükümetinin Amerika'da panahlık dile vatkan Uygurlar karıta türlük kollaşlarını küçüğe yetişin telap kılgan. Avam Palata Azalır'dan Yon Kim ve İme Bera Mezgur kanun mas Avam Palata'sı'a sungan. Mark Rubio'nun şansı bu vakti ki bayanatı da arkalık Amerika hükümetinin Amerika ve başka devletlerde yaşayan Uygurlar'a bulgan kolluşunu küçüğe yetişin maksat xitoy rejimini ziyonkashlika uchrgan uyg'urlarning ahvolini yaxshilashni e, tashabbus qiladiganligini ta'kidlagan amyan uan bu uyg'ur siyosiy qonun loyihasi amerika tashqi ishlar ministrligi vostisi bilan e, musulmonlar ko'p sonliqni egallaydigan davlatlarnin diplomatik manbarlarda uyg'ur kishilik huquq faoliyaclarni so'z qilishiga fursat yaratib berish chunki bu qonun loyihasidi faqat amerikadagi panahli tilgan uyg'urlarni emas balki boshqa moddlaiida unin birisi e, boshqa davlatlarda E, uyg'urlar ko'p saliqni e, musulmonlar ko'p saliqni eglaydigan davlatlarda e, bu yerda e, nurg'un diplomatik munbarlarni ishlatib turib uyg'ur kishilik huquq faoliyatchilarining bu yerda so'z e, qilishiga so'rin hozirlash fursat yaratish xitoy amaldorlari bilan diplomatik uchrashuvlar orqali sharq turkistondagi jazola qamal'a uyg'urlarni quyib belishiga kafolatlik qilish diplomatiya amaldorlarni uyg'ur tili o'rganishga sharoit e, bilan ta'minlash ularni amerikaning diplomatlarini turkiya qatorliq uyg'ur muhojirlar ko'p oltiroqlashgan davlatlardaki amirka alchihani va konsul hallarda uy'urcha bilan kam deganda bir diplomat diplomatiya amaldoriniki bu'lishi qatarli mazmunlarni o'zi yoan albatta bu, bu maddalar haqiqatdan bir birda muhim e, maddalar ekanligi aniq bildirilishcha uyg'ur siysi bundan ilgari ko'p qatim sunilgan bo'lsimi oldin qatim qisi bo'lsa bultir to'rtinchi ayda o'xshashli mazkur uch palata a'zosi tarafidan kenash palatasi va avon palatasiga e, sunilgan albatta hammamizniki umidi bunga o'xshash qonullohilarniki tez sur'atda qabul qilinib xalqimizniki har jihatdan dunyoning har qaysi joylarida qiliyotgan faoliyatlarimiz va amirkagi muhaojir qayrindoshimizni bu ishlarni hal bo'lishini umid qilish albatta butun xalqimizni umidi bu xo'sh shundaq qilib bugun uchinchi Hiç bu musibetimizin bir evi kuşallık bir haber sunuş. Ama ki köyün anladık bu necis tecavüzçülerinin ki e, niyetinin yamanlıkıdan e, körüp öttü olayın. Demedi elbette her bir anla e, geplen diyaletle. Allah subhanahu ve teala bu zalimlerinin, bu tecavüzçülerinin yani insan aklı kabul kımadık bu e, yolsuzluk, yolsuzluğu, en tiz pürsette bizden kulumuz bilen ahırlaştırıp bir işini tileş buldu. Allah ömür versin programımız programımızı görüşükçe ve hep de ahırda heplik programımızda görüşükçe aman bu işler tekrar heyetanlarını tebrikleyemiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve